Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bitta chiroyli katta komplekt naborimiz tayyor bo'ldi. Xo'p, bu komplekt naborimizni Toshkentdan Botir akamiz o'zining dadasiga sovg'a qilar ekan, buyurtma qildi. Xo'p, birovdan tanishtiradigan bo'lsak, bitta musati bor. Bitta ichak pichog'i mana. Eri Asadulla o'g'li deb yozib berdik. Xonasi. Ukalla oladigan pichog'i. O'rtancha pichog'i. Terlashib pichog'i. Bitta chopqisi, mana hammasi shunday yozuvlari bor. Bitta boltasi bor, xolasi. Boltasi ham chunki. Labini kesib ko'rsat beramiz. Sabada bo'lyapti. Kalla oladigan pichog'i. Teskari xudo xolasa yaxshi. Suvdek kesadi. Xudo xolasa. Kimga shunaqa naborlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Har xil assortimentlarimiz bor. Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz.